Shuningdek, Qur'oni Karimda, hadisi sharifda, Rasulullohning siyratlarida, sahobalarning gaplarida 160 bitta yomon xulq bor ekan. Yomonlashgan. Shuni qilmanglar, yaqiniga yo'lamanglar, bu yomon narsa deb aytilgan. Qur'onda ham aytilgan, hadisda ham aytilgan, sahobalar bunga ham amal qilgan. Ana, shuncha buyuk bir narsa bor. Buni hali biz ismini bilmaymiz. Aslida esa uni qilishimiz, jismimizga singdirishimiz, qalbimizda olib yurishimiz kerak. Ana, nima uchun biz bu darslarni qilyapmiz? Nima uchun mana bu harakatni boshlayapmiz? Hech bo'lmaganda, mana shu masjidda o'tirganlarimiz shu narsani bilishimiz kerak. Ana shunda ibodatlarimizga ruh kiradi. Xuddi haligi soqol tanaga Alloh ruh kirgizgandek. Ana shunda qilayotgan amallarimizga ruh kiradi. Ana shunda qalbimizdan biz o'zimiz qilayotgan ibodatni, ado etayotgan amali solihni va qilayotgan muomalalarimizni halovatini qalbdan totamiz. Mana shundan bahramand bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizni mana shu ma'noda qalblarimizni pok bo'lishini, qalblarimizda o'zining muhabbatidan boshqa narsaga joy qolmasligini nasib qilgan bo'lsin. Parvardigor olam mana shu oyda shunday ulug' bir demak maqomlarni o'rganib, ularga qo'limizdan kelganicha amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin.